Hammaga salom. Bugun biz Eyfel minorasi videosini keyingi qismini olamiz. O'tgan qismda mana bu yerini qurgandik. Endi davomini qilamiz. Hop. Ha, Creeper odam. Creeper emas ekan. Bittasini ham juni o'smabdi. Tezroq o'ssa-yu, men tezroq mashina qursam. To'g'rimi? To'g'ri. Ha, o'tgan qismda biz olmos topuvdik-ku. Oltinlarimiz ham, oltin ham topuvdi. Oltinimizni bunday qilib qo'yib qo'yamiz eritishga. Hop, bo'ldi. Endi bu yerga bunday qo'yib turib, 3 ta temirimizni qo'yamiz. Endi tepasiga ko'mir kerak emas bizga. Pishirib, undan ko'ra shuncha qismni ko'p qilgandan ko'ra bitta qism, 3 ta qism qilib turib narsa qilgan yaxshi emasmi? O'shangandan ko'ra jundan emas, toshdan qilsak-chi. Eshik ochiq qolib ketibdi. Hop. Uchalasi ham yoniq. Xo'sh. Sizlarniki hali ham o'smagan. Sen bu yerda nima qilsan? O'ligi kelibdimi bu yoqqa? Cho'chqaga hujum. Go'sht kerak emas bizga. Qazib qo'y. Hop, ko'mib qo'yamiz bu yerni. Hop, hop, bo'ldi. A, cho'chib ketdimmi? Ancha uzoqda mana. Nima yorildi hozir? Savolda. Shunchalik ham nima bo'lib ketibdi, nima? Shunchalik ham katta yoriladimi? Voy voy, endi bu yerni to'ldirib chiqish kerak. Shunchalik ham bo'ladimi? Hop, qo'yib chiqamiz. Qo'yib chiqamiz tez, tez, tezlik bilan, tez. Ya, tugadi birpasda. Loy qazib kelish kerak endi. Qana lopatga, mana lopatga. Yugur. Ponni bir qavat olib chiqish kerak mashina. Mashina bir qavat olib chiqsak, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hop. O'tirib olma. Hop. Endi tez-tez qazish kerak. Qap, qap, qap. Bir qavat olib chiqibdi, bir qavat. Ponni deyarli, ponni bir qavat olib chiqibdi. Mana bu yerga bunday qilib, loy qilib, hop. Hop, hop, hop. Mana yerni bir qavat olib chiqaman dedim-u, ko'p og'ritdim. O'shanga tekislab kerak. Chiqay. Beli menga kerak emasda, bir qavatni o'zi yetadi. Qish qilgandan ko'ra menga tekis qilib shuncha yetsa kerak. Yur, gazini bos. Bir stak loyiha yetadi. Bir stak. Xo'sh. Bitta mashina to'g'rilash uchun qancha narsa qildim. Bo'ldi endi. Birortasini keyin o'smabdimi yana? Xudoga shukur, ikkitasiniki bo'lsa ham o'sibdi. To'xtab turinglar, chalg'itib olay mana bu tarafga olib kelib. Shaniki bo'lgan bo'lsa ham shu tarafga. Hoppa, ko'paytirib olaylik bir. Hop, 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 hop. Ya, o'ldi bittasi endi. Kimga ovqat kerak sengami? Bo'ldi. Tugadi. Endi bu yoqqa joningizni joning. Hop. Xo'sh, mana bu yerdan bitta. Hop, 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 hop. Bo'ldi, olib chiqdik. Endi bu yoqqa kelinglar. Chalg'itib narsa qilmasa, yur tez-tez. Xo'sh. Ana endi 3 donagina, 4 donagina, 5 donagina junimiz bor ekan. 5 donagina jun nima bilasizlar? Hech narsa bo'lmaydi. Hali bizga yana bir stak jun kerak. Qanday bir stak jun qilamiz? 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Mana bu ham 5 bo'ladi. 1 2 1. U negacha borsa kerak bir. Bu ham. Baxtli, как раз siz kerak edingiz. To'g'rig'i siz emas. To'g'ri emas. Go'shti kerak edi to'g'rini, o'zi emas. Ozgina o'ynaymiz, ozgina, ozgina billar bilmas o'ynaymiz. Siqilishdi endi, siqilib o'tiramiz. Nima qilamiz boshqa? Ikki donagina jum yo'qmi? Ikki donagina. Ikki donagina jum bo'lsa, deyarli bu final bo'lasidi. Hop, 3 karra, 4 karra 8 bo'lsa, 4 karra 8 32 yetib ortadi. Qotavergan telefon qotaverdi. Tez-tez bu jun o'ssa edi mashinani. Tez-tez anlayman, qurasdan-da. Bir dona ham bo'laveradi. Nima qilamiz endi? To'g'risida nima qilaylik? Ovqat. Yeb olaylik ovqat. Bo'ldi. Hop, endi shuncha ovqat tayyorladik. Ovqat yedik, ovqat yedik. Xo'sh, mana bu yerdan sindirib chiqsa nima bo'larki? To'xtab turinglar. Mana. To'xtab turinglar. Ikkita jun. Mana bu yerga bitta. Ana endi bu tarafdan ham bitta olaman. Kirka bilan olishdimi? Hop. Qaychini olib olamiz va bunisini chopamiz. Endi ikkitani bu yerga va bu yerga va hozir bizga nechta yetmabdi? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkiz, to'qqiz, o'n, 26ta. O'n bitta yetmabdi ekan. Totali 3, 6, 9, ha, 11 bitta yetmabdi ekan. Yo, 22ta. Chunki 52ta-da. Bir sayohat qilib kelmaymizmi uzoqlarga borib? Xo'sh. Xo'p. Endi buni chopib olsak, chopamiz baxtga seni. Chopamiz. Chopdik. Endi bundagisini ham chopamiz. Bunga tegmamiz. Yashayversin. Buni ham chopamiz. Qachon mana ana qo'ylarim shuni olsak, kreativda olgim kelibdi lekin. Tinchgina-chi. Toshdan qursak nima bo'ladi mana shuni? Rostdan-da toshdan qursak nima bo'ladi? O'lib bo'lib qolmayman-ku. Toshdan qilsa. O'lib bo'lib qolmayman-ku toshdan qursa mana shuni. To'g'risida toshdan qursa o'lib bo'lib qolmayman men toshdan qursa. Toshdan quramiz endi. Bitta joyda yana toshdan bo'lmaydi. Qolgan hamma joyda toshdan bo'ladi. Oyoqlarini toshdan qilmayman. Toshdan qilamiz oyoqlarini. Hop. Mana. Bunaqa tosh bo'lmaydi-yu, mana. Mana bunaqasi kerak bizga. Chalg'itdinglar, chalg'itdinglar, sizlar chalg'itdinglar. Men o'zim chalg'aganim yo'q, sizlar chalg'itdinglar meni. Yana men ular kirkida o'tdim. Hop, qani? Qaychi qani? Shu qaychini yo'qotib qo'yaverib, yo'qotib qo'yaverib. 83 million marta yo'qotib qo'ydim mana shu qaychini. Hozirgacha. Endi kirkani naql. Va pastidagisini chopib tashla. Qaychida monetini ham chop. Kechasi bilan ishlab chiqarish kerak bo'lsa. Vaqt o'ta tig'iz vaqt. Beni ham bunday qilib chopamiz. Qulab akamiz unda вообще bo'lmasa qorong'i bo'lib ketdi. Shuni ag'dan borsam nima bo'lasdi? Ag'dan borsam nima bo'lasdi? Hech narsa bo'lmasdi ag'dan borsam. Mana bu joyga qaradi. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Qanaqa ovoz eshitildi? Xo'p, orqada skelet. Nimaligini bittada bildim ko'rsalar, qoch otadi. O'lib bo'pti. Endi o'ldirmoqchi edim, o'lib bo'lgan ekan. Yonib. Bu yoqqa siz ham o'lasiz bugun. Mana siz hech kimsiz. Bugungi videom shu joyda tugaydi. Ko'rganlik uchun rahmat. Like, obuna esdan chiqmasin. Sog' bo'ling, salomat.